Assalomu alaykum hurmatli taksichi akalar. Bugun sizlar uchun maxsus video roligimiz tayyorladik. Kimdir ekan telefon orqali taksi programmasini oilasini, bola-chaqasini boqish uchun ko'chaga chiqib tirikchilik qilyapti turgan bo'lsa, ularni avvalo ishlariga omad tilaymiz. Ularga qulaylik yaratish maqsadida zayafkani tezroq olib, ko'proq daromad qilishni istagan insonlar uchun bitta lifehack video tayyorladik. E'tiboringizga havola etamiz. Buning uchun biz telefon qurilmamizdan Play Market ilovasiga kiramiz va poisk tugmasini bosib, auto clicker yozuvini bosamiz. Undan so'ng ustanovit tugmasini bosamiz. Programmamizni ustanovka qilib bo'lgandan so'ng hajm ko'p, hajmli emas. Shuning uchun tezda ustanovka qiladi. Открыть tugmasini bosamiz. Bu yerda dastur berishimiz kerak. Belgilangan joylarni bosamiz. Auto clickerda включить qilamiz, yorliqda включить qilamiz va OK tugmasini bosamiz. Undan so'ng oynamiz ochiladi. Ushbu programma ikki xil usulda ishlaydi. Nastroyka одиночных целых degan joyi bor, hamda nastroyka нескольких целых degan joyi bor. Biz o'zimizga kerakli bo'lgan turni tanlashimiz mumkin. Xohlagan одиночный целый tanlashimiz mumkin, hamda nastroyka нескольких целых. Bizga eng qulayi shu ikkinchi variantda. Biz bu yerda ekranimizga ikkita joyni belgilab olamiz. 1 va 2. Birinchi tugma hamda ikkinchi tugma birma-ketinlikda ishlaydi. Sekundiga 10 marotaba ishlashi bu biz uchun qulaylik yaratadi. Saqlanish tugmasini bosamiz va programmaga kiramiz. Taksi programmasiga o'tganimizdan so'ng o'zimizga qulay bo'lgan birinchi bu yerda zayafka ko'rinadi. İkinci tugmani qo'ygan joyimizda bu yerda prinyat tugmasi bosiladi. Prinyat tugmasini zayafga tushish holatiga qarab prinyatdan so'ng poyexli tugmasi bosilib ketmasligi uchun u yoqqa yoki bu yoqqa siljitib qo'yishimiz mumkin. Bu programmani ishlatishda faqat bir muammo bo'lishi mumkin. Zakazni olgan paytimizda biz odatiy holatda ko'ramiz qayerdan olyapmiz zakazni. Bu programmada avtomatik olib beradi, shuning uchun olgan zakazimizga majburiy borishimiz lozim bo'ladi. Hurmatli taksi chaqalar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan lifehackimiz shulardan iborat edi. Plus tarafini ham, minus tarafini ham video roligimiz orqali tushuntirib berdik. Ushbu programmani yuklagandan so'ng, zayafkani olgandan so'ng, otkaz qilish imkoniyati balkim bo'lishi mumkin, lekin kuniga bir marta yoki ikki marta otkaz qilsangiz bo'ladi. Undan keyin dispetcherlar bilan muammolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun haqiqatdan zayafkani olaman, ishlayman, pul topaman, masofasidan qat'iy nazar bo'lgan insonlarga ushbu lifehackimiz albatta qo'l keladi degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kirib kelgan 2023-yilni omadli tarzda yaxshi o'tkazib olishlaringizga tilakdoshmiz.